Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 21-may, haftaning chorshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bu bozorda manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftaning chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab 3:30 da bozor boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'lyapti. Vaqtliroq kelaverasizlar bozorga. Nech pul deyapsiz aka bularingizni? 55 ming so'mdan aka. 55 ming so'mdan pachkagami, donagami? Pachka ham dona ham beraman. Pachka dona narxi bir xil 55 ming so'mdan ekan. Materiali nima? Material selin, shtampil tozasi. Yaxshi. Bo'yi 1.10. Tizzadan Bo'yi pastga 1.10 tushib ekan. turadigan. Tizzadan pastga tushib turar ekan, yaxshi. Razmerlari 48, 50, 52, 54. 48 dan 54 gacha razmer. Yaxshi. Donaga pachkaga narxi bir xil ekan. 85 köprü yoklama şeklinde. Xo'p, mana yonidan ham ko'rsatmoqdamiz, hurmatli muxlislar. Layklarni bosib tashaveramiz. Kommentlarni yozib tashaveramiz. Narxini yana bitta aytib qo'yamiz. Narxi 55 ming so'm. Narxi 55 ming so'mdan. Yangita u tarafdan ko'rsatdik-da mana. Razmerlari 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha razmerlari. Bo'yi 1.10. Yaxshi. Ko'ylak lozim. Donaga ham, pachkaga ham 55 ming so'mdan. 15 ming. 3 yoshdan 8, 2 yoshdan. Endi bularni narxini so'raymiz. Bular nechi puldan? Bularimiz 40 ming so'mdan beryapmiz. Shu hammasi bir xilmi narxi? Bir xil. 40 ming so'mdan pachkagami, donagami? Pachka ham dona ham beraveramiz aka. Donaga, pachkaga narxi bir xil ekan, 40 ming so'mdan ekan. Yaxshi. Materiali selin. Materiali Pachkali. selim ekan. Xo'p, razmer nechtalik? Razmer 48, 50, 52. Uchtalik. 48, 50, 52 razmerlari bor ekan. Mana oldida zamokchasi bor ekan. Telefon nomeringiz 91lik 91lik 097 097 55 55. 55 55 ga telefon qilaverasizlar. Donaga, pachkaga narxi bir xil ekan, sotilaveradi. Ko'proq olsalang dastavka ham qilib beraveradi. Dastavkamiz bor. Mana pastda yosh bolachalarga ham kiyimlar bor, hozir ko'rsatamiz. Hop, bularni nechi pul deyapsiz aka? Bular 15 ming so'mdan Xitoydiki. 15 ming so'mdan Xitoydiki ekan. Necha yoshga tushadi bu? Bu 2 yoshdan 8 yoshgacha razmerlar bor. Eng kichigi mana shu mana. 2 yosh, 3 yoshda razmer eng kichigi. Shu bo'ladi. Yaxshi. Buni materiali nima? Materiali xabar, toza xabar. Rasvetkalari, ranglari tuzdan bor. Donaga ham bormi? Donaga ham olib beraveramiz bir xildan. Narxi bir xil? Narxi bir xil. Yaxshi. Telefon nomerlari aytildi. Yana bitta aytib qo'yaveramiz. 91lik 91lik 097 097 55 55. 55 55 ga telefon qilaverasizlar. Xo'p, mana bu ko'ylaklar kerak bo'lsa, mana bu futbolka shortlar, bu tarafdagi ko'ylaklar bo'lsa, aytaverasizlar. Rezalet mağlet.